أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده تعالى حمد الشاكرين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين آمين. أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى قال وإن تطيب أو لبس أو حلق لعذر إن شاء ذبح شاة وإن شاء تصدق ب3 أسوع من طعام على 6 مساكين وإن شاء صام 3 أيام. Biz o'tgangi darsda bayon qilgan jinoyatga munosabat ahkomlar hammasi o'zrisiz sodir bo'lgan ahvolda shuni qasdi. Endi bu o'zirlik bo'lgan ahvolda. Hanafiy mazhab o'zirlik bilan o'zirsizni ayirib, biz o'tgangi darsda o'tdik-ku. Hanafiy mazhab o'zirlik va o'zirsiz deb ayirdi. O'zirlik bo'lsa, jumhurlarga o'xshash, bunda 3 narsadan birini tanlash ixtiyorligi bor. Ya qurbonlik qiladi, ya ro'za tutadi, ya 6 miskinga tamoq qiladi. Ana Hanafiy mazhabda agar qasddan bo'lib qolsa, bu o'zirlikka qaraganda sal ig'irroq. Qonunda o'zirlik bo'lg'achqa oyat va hadislarda sal kangchilik qilib 3 dan birini tanlaysiz degan. Qasddan bo'lgan ahvolda tanlash degan narsa mavjud bo'lmaydi. Birisi muayyanlashib ketadi dedi. Yani muayyanlashda sadaqa bilan qurbonlikni bekitish, ro'za degan gapni qilmadan aytamiz. Shunama ikkining birini bekitishda ig'ir yengillikka qarab, ig'ir bo'lsa bir qo'y, yengil bo'lsa nisf sabr dedi. Buni o'ttirni qanday ayiramiz? Fasil nima? Qaysini ig'ir, qaysini yengil deymiz desa, masalan, ba'zi naslda atir ishlatishda bir oddiy bo'lsa, irtifoq kamil bo'ladi, ig'ir. Bir azadin azroq bo'lsa, az bo'ladi dedi. Bunun başına kiyim-kechakda ba'zi bir g'irish deb baxtı, her türlü baxtı. Chat yetishdi masalan, robar rasini o'lcham qildi. Demak, har bir ishda endi bir fasil bekitib, uningdan o'tib ketsa, ig'ir bo'ladi bir qo'y, uningdan tuvan bo'lsa, sadaqa vojib bo'ladi degandi. Endi ma ahvollar o'zirlik, ashi jinoyatlardan birini sodir qilib qolsa, 3 ishdan birini tanlab qilsa bo'ladi. Tertib bo'yicha emas, xalqini tanlasi bo'ldi. Va in tatayyaba atar xushburoq ishlatib qolsa, aw labisa tikilgan kiyimlarni, kiyim-kechaklarni kiyib qolsa, aw halaqa chachutib qolsa, li'udrin. Bu hammasi shunday uzrlik bo'lgan ahvolda insha'a zabahasha xalisa bir qo'y bo'zlaydi va insha'a tasaddaqa bi 3 aswa'in min ta'am. Ashliqdan 3 sa sadaqa berdi. Yani 6,5 kiloga yaqin bir narsa. Ala 6 masakin, 6 miskinga, yani yarım saatin. Buğday bo'lgan ahvolda yarım saat, tamir yoki sha'ir bo'lgan ahvolda 1 saatin. Mishalga o'zra nima iborat? Kesal yoki uningdan boshqa ahvollar. Masalan, kesal bo'lganlik uchun chachutadigan yoki beshini pistirib ketganlik uchun tushiradigan ashab-ı kiramning voqeasida bo'lgan yoki ihramlik kiyim kiyimiz bo'lmaydigan bir ahvol bo'lib qoldi. Va insha'a sama 3 ayyam. Yoki 3-chi tanlash 3 kun ro'za tutsa bo'ladi. O'sha oyatda shuni bayon qilgan. Va la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahalla. Faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. O'sha oyatga aw tanlash qibaga ixtiyorlikni ko'rsatdi. Taqdiru fa fidya deganning taqdiri aw bihi adam min ra'sihi fa halaqa. Ashunda bir ahvol bo'lg'achqa, uzrlik bo'lg'achqa, chechin tushitib qolsa, fa fidya demakchi. Bu chog'da vojib bo'lgani fidya berish. Bu undan boshqa nurg'un oyatlardan shunda. Aqattumul ayman fa kaffaratuhu ta'masat masakin degandek hammasi shunda mahzub bor. Ya'ni ash ishni qilsa, o'zirlik bo'lishdan o'zlan. Bu ishni vojib qilib qo'ygan narsa emas. Shaklangan ishni o'zirlik holatda qilsa, ro'za tutgan chog'da masalan, yashinib qolganlikdan yoki kasallik sababidan tutolmay ig'iz echib qolsa, fidya degandek.
وقد فسرها صلى الله عليه وسلم بما ذكرنا. مش آياتك ففدية سوزنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كعب بن عجرة رضي الله عنه حديث ده أيؤذيك هوام رأسك؟ يعني قال نعم. قال فاحلق وصم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين أو أنسك نسيك. متفق عليه حديث. رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد يعني كعب بن عجرة رضي الله عنه حديث ده أشندا تفسيري إزاحة بيان. ثم الصدقة والصوم يجزئ في أي مكان شاء. أنا بناسنا çokum haramda ada qilish kerakmi yoki qaysi joyda ada qilsin bo'lamdi degan masala. Sadaqa va roza dunyoning qaysi joyida bo'lsin ada qilsa bo'ladi. Hanifiy mazhabning qarshida. Ro'zini ro'z tanlagan ahvolda 3 kun ro'z tutaman degan ahvolda dunyoning qaysi yerda tutsa bo'lganligida ijmo bor. Sadaqa verishni Imom Shafiy rahmatullohi alayhi cho'qim haramda bo'lish lozim deydi. Hanbali mazhabda agar mushu jinoyat haramning sirtida bo'lgan bo'lsa, haramning sirtida yurdi. Haramning ichida bo'lgan bo'lsa, haramning ichida yurdi. Hanafiy mazhabda haramning sirtida basin bo'ldi dedi. Shunami? Nadik faqir bo'lib qolsa, uning sadaqa basi bo'ldi. Ro'znimi na tutsa bo'ladi. Maliki mazhabmi mushu sadaqa masalasida nadi sadaqa basi bo'ldi deb qaraydi. لأنهما قربة في جميع الأماكن على جميع الفقراء. Çünkü bunu mesela ro'zni nerede tutsa bunda bir ibadet vücut çıkan buldu. Sadaqani qayerda bo'lsa faqirga borgandikan joyiga tekkan bo'ladi. Va amma az-zabhu qurbonlik qilishni tanlab qolsa la yajuzu illa bil haram. Faqat haram bilan qilish lozim. لأنه لم يعرف قربة إلا في زمان مخصوص أو مكان مخصوص. Çünkü bu qo'y bo'g'izlashi, mol bo'g'izlashigan ya belgilangan bir vaqtda qiladigan ibodat yoki belgilangan bir o'rinda qiladigan ibodat. وكذا كل دم وجب في الحج جناية أو نسكا. Şundaqla hac ve umrda vacib bo'lgan har qanday qon bunun vacib bo'lishi jinoyat sababidan bo'lsin yoki hac tamattu qiranda dami shukran bo'lib qolsin, hajda qilish kerak bo'lgan qonlarning hammasi cho'qim haramda bo'lishi lozim. Bu masalada ixtilof bor dedik. Shunami? O'tganda ixtilof bor dedik. Mush qurbonlikni Hanbali mazhabda qurbonlikni tanlagan ahvoldimi haramning sirtida haramlar kelib haramga kirmay sodir qilgan bo'lsa ashada ado qilasi bo'ldi deydi. Haramning ichiga kirib jinoyat sodir qilgan haramning ichida ado qiladi deydi. Hanafiy mazhabda cho'qim haramni qilish lozim. Maliki mazhabda qayerda qilsa bo'ladi? Qayerda qilsa bo'ladi degan qarash kuchli. Nima uchun ayet qarasanglar fafidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk deysiz ama nusuk degan zabiha. Hajda qilgan qurbonlik bo'lsin, uningdan boshqa qurbonlik bo'lsin bu bir qurbonlik molni ko'rsatdi. Ka'b ibn Ujra radhiyallohu anhu hadisida nusuk nasika dedi. Uni cho'qim haramda qilishing lozim. Haramning taqdirlari yig'ishing lozim degan gap yo'q. Mutlaq kelgandan bu shuni ko'rsatdi. Ma jinoyatda vojib bo'lganda dami jibron dedik. Nima? Dami jibron. Hazrat Ali, Hazrat Husayn radhiyallohu anhu shu Zulhullayfadan chiqqandan keyin Suqiya degan joyda cheshni tushitish kerak bo'lib qolib kasallik sababli cheshni tushitgan chog'da shu joyda bir qo'y qurbonlik qilgan. Ya'ni haramning sirtash. Mujohid fidini sen xalo yadi basan buldi degan. İbrahim Naxai fidya sadaqasi, ro'zasi va qurbonligi xalqi yerda bo'ldi degan. Buni Muvattada İmam Malik'in Muvattada, tafsir Tabari, tafsir Qurtubi'da rivoyat qilgan bu asar. Navga salaf salihlardan kelgan asarlar bilan Ka'b ibn Ujra radhiyallohu anhu hadisi va oyatga shu mutlaq lafz bilan bunlar qis bo'ldi degan qarash kuchli. Zabhi qilishni tanlagan ahvolda uning o'rniga pul bosilmaydi. Qon qilish kerak ekan, qon qildi. Qon qilgan ahvollar qurbonlik, hajninki hadiyat tamattu val qiron, aqiqa mush ahvollarda pul bosilmaydi. Yani qon qilgan bo'lmaydi. Agar birisiga shuni berib qolgan taqdirda vakil sifatida va qurbonlikni qilib qo'ydi, vakolat sifatida pul topshirsa bo'ldi. U ondan qon qilib qo'ysa bo'ldi. Ammo pulni taqdim etsa kambag'allarga qon qilgan bo'lmaydi, ado bo'lmaydi.
قال ومن جامع في أحد السبيلين قبل الوقوف بعرفة فسد حجه. Cima ihramlı qalatda cheklangan ig'ir jinoyatlarning birisi. Fala rafata va la fusuqa va la jidala fil hajj. Ularga buningki ahvoli qarab ahkamlari o'xshashmaydi. Arfat turishdan burun sodir bo'lgan bo'lsa, bundan boshqacha. Arfat turib bo'lgandan keyin sodir qilgan bo'lsa, boshqacha. Tahallul akbar bo'lib bo'lgan bo'lsa, boshqacha. Ma birinchi masalada Arfat maydonida turishdan burun ihramlik holatda jima qilsa, anzala ulam yunzil har ikki ahvolda fi ahad as-sabilayn oldi oqiga o'xshash bilan farq yo'q. Fasada hajju. Haj bikavoldi va buzildi. Ularga miyada hozir birinchi kelib chiqadigan ig'ir oqibat gunoh. Haram ishdan birni qilganlik uchun gunoh bo'ldi. Ikkinchisi haji buzilib ketdi. Umri bo'lgan ahvolda shunda umrning tavofini qilishdan burun jima qilsa, umrisi bekor bo'lib ketdi. Uchinchi natija va alayhi sha bir qo'y qurbonlik qilishi vojib bo'ladi. To'rtinchi natija va yamdi fi hajjihi va yaqdihi. O'sha hajini oyiq qadar chiqarib o'tish lozim. Bo'ldi, hajim buzib ketibdi deb ham shu joyga to'xtalib kiyimni kiyib ham juda olmaydi. Hacı bilan o'xshash qilib oyoq qadar davomlashadi. Biz ro'za tutmasligimiz, masalan, ro'zani buzib qolsa, kechgacha ro'zlardek davomlashtirdi degan. Shunga o'xshash, mush masalada oxir qadar oyoqqa chiqarib o'tadi. Va yaqdi bu 5-chi natija, kelarjila uning qazosini qiladi. Va yamdi fi hajjihi degan masalada jumhur ulamolarimiz shu hajini buzilmaganda qachonda davomlashtirishi vojib degan. Zohiriylar yo'q bo'ldanda buzilganlikka asta qaytib ketadi degan. Va yaqdihi qazosini qiladi, bu qazosini qilishi vojib. Miyada va alayhi shart dedi. Shunama mush ahvolda Imom Malik va Abu Hanifaning nazarida bir qo'y keladi. İmam Ahmad ve Şafii'nin nazarında bir tüge kilidi. Farkı var. Bir tüge. Yani İmam Şafii tafsilat kerek. Bir tüge kurbi etmey kalsa, bir tügenin kıymetini savlab, pulgu savlayımız. Yani pul ne? Açlıkka sündürüp durup, açlık verdi. Yani onun gibi kurbi etmey kalsa, pul bulmasa, her bir mud açlıkta bir körüz doğru. Anda tafsilat var. قال وكذلك المرأة إن كانت محرمة مش مسألة ve ayolning o'tirdi farqi yo'q. Ba'zi masalalarni bayon qildik, erlar ayolning o'tirdi farqi vardır. Mesela ihramlik kiyimda ar-ramal wal-ittiba' was-sa'i mush masala farqi vardır. Lekin ma'noda farqi yo'q. Amma fasadul hajj faliwujud al-munafi. Yani tafsiri bayan qilsak, bu hac buzilib ketdi dedik. Nima uchun? Chunki hajga zid qildigan, ihramlikqa zid qildigan bir jinoyat sodir bo'ldi. Alloh taolo fala rafata va la fusuqa va la jidala fil hajj. Fala rafata ya'ni jima va uning munosabat ishlar bo'lmasligi lozim degan. Mishay rafatdan maqsad jima. Ro'za tutish oyatidami? Uhilla lakum laylatas siyam rafatu ila nisaikum. Bishada al-jima' maqsad qilindi. Jumhuriyatning shu arafat turishdan burun jima' qilib qolsa, shu yaxshi so'raymiz. Buningda ijmo' bor. Arafat turishdan burun jima' qilib qolsa, haj buzilganligida ijmo'. Arafatdan keyingi ahvolda ixtilof. وقال ابن عباس رضي الله عنهما المحرم إذا جامع قبل الوقوف بعرفة فسد حجه وعليه شاة. ابن عباس رضي الله عنهما مشنا bir söze kelgan. Ihram bağlan kişi Arafat turishdan burun jima qilsa, haj buzilib ketadi va bir qo'y vojib bo'ladi degan. Buni lafzidan rivoyat qilgan bo'lsa, ma'nisi bilan rivoyat qilinlar, lekin aslida bunun tafsiri lafzini bayon qilib qo'yildi. Va mithluhu la yu'rafu illa tawqifa. Bunga o'xshash hukmlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelgan demasak, u sahaba o'zining kallasi bo'yicha deyilgan hukm emas. Undan keyin al-mawquf huna kal marfu' deymiz. Lahu hukm ar-raf'.
Bu xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan anlagandeklar hadisning hukmini oladi. Yana Amr ibn Shuayb an abihi dadisi Shuayb rivoyat qildi. Anna rajulan ata Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr kim? Shuaybning dadisi. Hadisda ko'p keladi. Amr ibn Shuayb an abihi an jaddi. Hadis ulamolari shu sanad kelsa Sahidamdoq ya Sahidimamdoq muqattadamdoq talashlar. Lekin rajih qarashda hasan darajali bo'ldi. Davomliq shu fiqh dalillari bo'lgan hadislarda ko'p keladi. Amr ibn Shuayb an abihi an jaddi. Jaddi cho'ng dadisi Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu. أن رجلا أتى عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما فسأله عن محرم وقع بامرأته فأشار إلى عبد الله بن عمر فقال اذهب إلى ذلك فاسأله. قال شعيب فلم يعرفه الرجل فذهبت معه فسأل ابن عمر رضي الله عنهما فقال بطل حجك. فقال الرجل أقعد؟ قال لا بل تخرج مع الناس وتصنع ما يصنعونه فإذا أدركت قابلا فحج وأهدي. فرجع إلى عبد الله بن عمرو فأخبره ثم قال اذهب إلى ابن عباس رضي الله عنهما فاسأله. قال شعيب فذهبت معه فسأله فقال له مثل ما قال ابن عمر. فرجع إلى عبد الله بن عمرو فأخبره ثم قال ما تقول أنت؟ قال أقول مثل ما قال. بنا دارقطني سنن degan kitobda Bayhaqi Sunan Kubra'da rivoyat qilgan. Bayhaqi va Imom Navoiylar isnadi sahih degan. Bundan yuqorqi Ibn Abbas radhiyallohu anhudan kelgani, hozir ma hadisda, ma asarda Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Umar va Ibn Abbas uchaylarning kelgan o'sha asarda mushu sahoba kiramlar buning haji buzilganligi, kelarjida qayta haj qilish kerak deganligiga ittifoq qilishdi. Mushunga asosan ulamolar ijmo qilgan. Arfatdan burun jima qilsa haji buzilib ketadi. Kelarjida qayta haj qilish lozim. Mush jima qilsa haromligiga qarta ijmoni İmam ibn Abdülbar, İbn Rushd va Imom Navoiylar naql qilgan. Hajdan buzilib ketganligini Imom Ibn Munzir, Imom Ibn Hazm, Zaylai, Ibn Muflihlar naql qilgan. Endi mushu sahobadan bunda bayon kelgan ekan, sahobaning mushunda masalalarda ijtihod bilan deyolmaydigan, cho'qim Rasulullohdan anglagan bo'lgandikin ondan deydigan masalalarda so'zlari hadisning hukmini oldi. Rasulullohning so'ziga o'xshash hukmini oldi degan qoida bo'yicha bu Rasulullohdan kelgandeklar marfu deb tushunamiz. İkincisi, bu sahabelerden, şeylerden muşna hüküm geldi. Başka sahabeden bunun zıt bir bayan kelmegendiken bu bir xil icmadek buludu deymiz. Yani bir taraftan dikkat qilsanlar, şu İmam Bayhaqi ve Daraqutni rivoyat qilgan Amr ibn Shuayb an-Nabi degan şu rivoyatda Shuayb dadasi Abdullah ibn Amr ibn al-As'ning shu vaqalikda shunda bergan fatvosini anglab naql qilishni ama hadis ulamolarining o'rtasida ixtilof bor. Shuayb dadasidan anglaganmi, anglamaganmi? Dadasidan qilgan rivoyati muttasil olamdi, munqati olamdi. O'rtada sima bami yo'qmi degan masalada bu rivoyat bu, yani Shuayb dadasi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhudan hadis rivoyat qilgan. Angan deganga isbot. Nolga mushunda sanad bilan kelib qolsa, rajihroq qarashda bu hadis sahih va hasan bo'ldi. Bundan boshqa masal bo'lmasa. Amr ibn Shuayb an abihi desak, Amr an abihi Shuayb bo'ldi. An jaddihi desak, dadisi Shuayb, uning dadisi, yani cho'ng dadisi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhu bo'ldi. Amr ibn Shuayb an abihi. Amr ibn Shuayb an abihi desa, Amr shu dadisi Shuaybdan rivoyat qildi. An jaddihi, yani dadisi Shuayb orqali cho'ng dadisi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhu rivoyat qildi degan. Shuayb yani Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Shuayb Abdullah
ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhu'ningki o'g'li. Ha, boshqa Amr Shuaybningki o'g'li, demak Amr. Undan keyin uning dadasi Shuayb, uning dadasi Abdullah, uning dadasi Amr. Ikki tarafda Amr bor. Unda o'nga ma'lum iborat ham fiqh va hadis, ilm-isnad. Ma muhim nuqta, hadis ilmida bu najinchki nuqta ma. قال ولأن الوطأ صادف إحراما غير متأكد حتى يلحقه الفوات فيفسد. qo'shimcha aqliy dalil desak, bu yerda o'sha jima qanday bir ahvolda sodir bo'ldi? Texi arpatda turish bilan ta'kidlanib ketmagan bir ihromlikda. Asas rukniga kirmagan bir ihromlikda sodir bo'ldi. غير متأكد يعني غير متأكد بالوقوف بعرفة ديش حتى يلحقه الفوات حتى ديامش هذا بو أربات تمغم حتى ديامش هذا مش إحرام لقالته صادر بوغا مجمع قندا أهوالدا صادر بولده تخي أربات ترشلن تاكلنب بكتلك كتمغان bir إحراملقتا صادر بولده حتى شuna يلحقه الفوات shunda bo'lg'achqa bu qo'ldan kesib ketadi. Qo'ldan ketish ehtimoli bor. Masalan, arpat turib bo'lguncha bu bir ashulab aylanmay ketishi mumkin. Shunama fayafsudu. Undan keyin bu taqa bir ish tutishqinmay turib sodir qilgan jinoyat bo'lgan ekan, haj buzilib ketadi, fayafsudu. Bi khilafi ma ba'da al-wuqufi. Ammo arpat tug'andan keyin jimo qilib qolgan bo'lsa, bunga o'xshamaydi. لأنه يعني الإحرام تأكد حتى يعني أي وقوف بلا أربعة ترشلان bu ihram shuna ta'kidlanib bir hajga aylanib ketdi bu. Haj degan narsa vujudga chiqqan bo'ldi. Hatta la yalhaquhu al-fawat. Ana mush arbat tug'andan keyin qanday bir ish qilsa bu haji oxirib ketmaydi deydi. Oxirib ketmaydi. Endi haj bo'ldimi bo'lmadimi? Haj bo'ldi. Vujudga chiqdi deymiz. Yani buni vujudga chiqmaydiganlar yandirilgan bir ahvol yo'q. Undan keyin bu kuchli ahvol. Bu aqliy dalil ekan. Ve amma vujubu şati vel mudiyi vel qadai amda bir qo'yqan keladi, oxir qadar chiqarib o'tishi lozim, kelar yili qazosini qilish lozim deganda hukmni kelsak, kalima taqaddama min hadith ibn Abbas radhiyallohu anhu. Yuqorqi ibn Abbas radhiyallohu anhuning hadisi, Amr ibn Shuaybning rivoyati va ulamoning ijmoasiga asosan mushula vojib. وسئل صلى الله عليه وسلم ينام hadis ismi shuni dalili deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unda so'raldi. Amman jama'a imra'atahu wa huma muhriman. Ayol ihromlik holatda jimo qilib qolgan, ikkidan to'g'riliq bo'lgan chaqda, so'ralgan chaqda qala yuriqani dama. Qurbonlik qilish lozim. Dama degan bu so'zmi? Agar bu rivoyat sahih bo'lsa, dama degan so'zmi? Nima ko'rsatdi? Bir qo'y degan nima ko'rsatdi? Cho'qim tuga deyilmaydi. Yuriqani dama va yamdiyani fi hajjatihima. Hajni oxir qadar chiqirib o'tdi. Va yahujjan min qabil. Kelar yili qaytadan haj qildi deb javob bergan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bu Abu Dawud rivoyat qilgan mursal. Bi xilaf ma ba'da al-wuqufina qabla al-wuqufin ba'da al-wuqufin ardına bir Arpat turishdan burun jimo qilishning hukmi arpat tug'andan keyin jimo qilishdan farq qildi. Arpat turishdan burun jimo qilgan ahvolda bu taqa hajga asos bir ishni qilib kirishib ketgan vaqt. Nolgan taqa bu holatdagi ajiz bir narsa bo'lgandan butunlay bekor bo'ldi deymiz. Ammo arpat tug'andan keyin hajning asos rukni adovlab bo'ldi. Haj bo'lib bo'lgan bir ahvol bo'lgandan uni mediltanmaydi. Bu chaqda haj hisob bo'ldi, lekin bir qo'y qurbonlik qildi deymiz deydi. Qazosini qilishdan o'xshamaydi. Qabla vuquf bo'lsa ham qazosini qildi, ham qurbonlik. Ya haj bo'ldimi bo'lmadimi? Bo'ldi, bo'lmadi. Ikki farqli qilish. Yani haj bo'lgan taqdirda jinoyat qatda jarimasini to'latib, jazosini o'tasa, jari tushib ketadi. Buni hukmini bayon qilindi kitobda.
Yani hacılarla tang, hac buzib ketgandan keyin hacılarla tang menayotgan ahvolda yana bo'lib qolsa nima bo'lmoqchi? Balki onun farqi olması kerak. Asli tegidan hac buzib ketgan ekan. Bu anda shu billah mana oyoq chiqarib turgan bo'lgan ekan. Lekin gunohkor bo'ldi deymiz. Agar hayotini qaz gunohkor bo'lsa, ammo qo'y kiramlik hammondir. Qala va la yufariqu imra'atahu idza qada al-hajj. İkinci qatim haj kelgan vaqtida ayoldan ayrilib turmushim bo'ldi. Ayrilib turish kerak emas. Ben sahabilden müşne bayanlar kelgan. Ayoldan ayrilib turdi. Chunki birinchi qatimda chatak shu ayollar billah yatakda yoki o'ldi billah turgandan kelib chiqdi. İkinci qatim men chatak chiqmasında ayrilib turishlar. Ikkilar qildi. Lekin ayrim turdi. Muşu sahabekamda kelgan muşu bayanlık asasen cumhur ulamalar İmam Şafii'nin kelgan bir qarashda cumhur ulamaning qarashida ayoldan ayrilib turdi degan. Yani cumhur ulamalar kelar yili haj kelgan vaqtida saddan lizari'a va uqubatan, yani saddan lizari'a deganimiz ikkinchi qatim yani chatak chiqmaslik uchun, uqubatan deganimiz bu bir qatim jinoyat sodir qilgan bu jazolar ayrim tursa deymiz. Lekin bu cumhur ulamalar bu qachondan tartib ayrilib turdi deganda ixtiloflashgan. Bular miqatdan ihrom balam keldi shunama. Qachondan tartib ayrilib turdi? Miqatdan ihrom balgandan tartibmi yoki ash burun sadaq chiqqan yerdan tartibmi? İmam Şafii aşı burun hajni buzatga ya kelgan chaqda shu yerdan tartib ayrilib turdi. İmam Malik ihrom bag'lagandan tartib ayrilib turdi degan. Ammo Hanafi mazhabda hozir mushu gap jumhurga raddiyas. Hanafi mazhab bu gap yo'q. Jumhur ashunda degan bo'lg'achqa Hanafi mazhab ularga raddiya berib qo'yish uchun da'vatilmagan. Shunda ayrilib turdigan ish yo'q. Bu ayrilib turdigan ish yo'q degan qarashmi sahaba va tabiinlardan kelgan qarash. Demak buni salaf o'zaro ixtiloflashgan masala. Bunlarga bir yerde bir enak mesela Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den manda cezalayımız ayrış cezası kıldı diyen bir ahval bulmanıken ayrılıp duruş cezası yok. لأنه صلى الله عليه وسلم لم يذكر المفارقة لما سئل عنها. Yukarıda aşağı kalıkta sorulgan çağda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun için hacı ayrılıp duruşu lazım diyendek beyanını kılmagan. Lakin bu ceza Resulullah'ın kemmese bir cezanı beklitkili bulmaydı. وَلَوْ وَجَبَ لَذَكَرَهُ. Eğer ayrılıp duruşu vacip olan olsa elbette Resulullah bayan kılmaydı. Bayanı keşiftirmeydi. Kegayrihi. Onun başka meselelerimi keşiftirmeyi vaxtıda bayan kılgandak ve yetkizgendek bayan kılıp yetkizgen buladı. Tenbihen alel hükmü. Aşını samiga sepkoyaş üçün. Sorguçunun samiga aşı mühim meseleni sepkoyaş üçün çokum digen buladı. وَلِأَنَّ النِّكَاحَ قَائِمٌ. Yani bir taraftan elbetsek bu işkeden otur nikah var mı yok mu? Var. Bu ayalı, bu iri. وَلَا مُوجِبَ لِلْمُفَارْقَةِ. Ayrılıp duruşun lazım bedgan.Üştelaklıp gitken, ya başka bir ahval var mı? Yok. Bunun üstüne biz hacda ya iri ya mahreme yendi buluş lazım dedik. Eğer ayrılıktan kılgan bolsa, mahremden jirak alatda, iriden jirak alıp kalsa, o taraftan çatak çıkıdır. ولا موجب للمفارقة. Yani ayrılıp durduğuna bir sebep yok. Ama qabla al-ihram. Miqat kılıp ihram bağlaştığın burun ayrılıp duruş lazım dediğinde çıkıp varsa onda degeli yok. Qabla al-ihram ayrılıp duruş lazım degan gap yok. Lekin yada başqalığa to'liq raddiya berish uchun gap qo'yibdi. İhramlıktan burun ayrılıp duruş lazım dediğinde bir sebep yok. Nima uchun? Fa'li'annahu yahillu lahu jima'uha. Ayrılık yaqin gaskilar aytdi ihramdan ilgari. Shunama nima uchun ayrılıp duruş kerak deymiz. Fala ma'na lil mufaraqa. İhram bağlaştığın burun ayrılıp tursun dediğinde bir sebep yok. Ve amma ba'dahu endi ihramdan keyin ayrılıp duruş lazım deyilse İmam Malik degandek yoki İmam Şafii degandek o'tgan qatim bilolib qolgan yerda ayrılıp duruş lazım deyilse fali'annahuma idza zakara ma wajada min at-ta'bi ve ziyadatin nafaqati yahtarizan an zalika akthara an ghayrihima. Endi ihram bağlagandan keyin bu ayrılıp turmushim bo'ladi deymiz. Nima uchun? Bu ikkinchi qatim hajga menishi nima sababdan bo'lgan? Shu o'tganda birga bo'lib qolganlikdan bo'lgan.
atoatini safar qildi, chiqimda bo'ldi, jafo tortib turmishning hammasi shu sababdan bo'lgan. Lekin bu kallasda hech qachon unutilib qolmaydigan bir ahvol. Mushu yetarli deydi. Ularning qayta birga bo'lib qolmaslik uchun mushu yetarli. Cumhur degan qayta bo'lib qolmaslikni ayrilib turish lozim degan. Biz deymiz, mush avarchilikning hammasi ularning qayta birga bo'lib qolmasligiga aslatishga yetarli. وكذا في موضع الجماع. وكذا في موضع الجماع degani İmam Şafii radhiyallohu anh. İmam Şafii birga bo'lib qolgan yerdan tortib ayrilish lozim dedi. Birga bo'lib qolgan yerdan ayrilish kerak emas deymiz. Çünkü aş ahval aslatishga yetarli. Hatta bunda bo'lg'achqa law khafa al-auda yustahabbu lahum al-mufaraqa. Endi biz vojib va cho'qim shundan qilish kerak demaymiz. Lekin bular qayta birga bo'lib qilish xavfi bo'lib qolsa, har ikkisi ansirab qolsa, yana jinoyat sodir bo'lib chataqishib qolamki deb qolsa, bu chog'da ayrilib turishing mustahab. Boshqa bir yotoqda turishing mustahab deymiz, vojib demaymiz deymiz. Mavdu cima yani o'tgan yili cima sodir bo'lgan joy, yoki shu yotoq. Qala va in jamaa ba'da al-wuqufi, ana ikkinchi ahvol. Arpat tug'andan keyin cima qilsa, arpat tug'andan keyin, lekin qabla tahallul asghar, ihramdan chiqishdan burun shu arliqda, chachutib ihramdan chiqishdan burun shu arliqda cima qilsa, lam yafsud hajju, haji buzib ketmaydi. Liqavlihi sallallohu alayhi vasallam, al-hajju arafa. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haj arpatdir degan. Ya'ni hajning asos arkonlarining birisi demak. فمن وقف بعرفة فقد تم حجه. Arafat tutsa haj tamom bo'ldi va qado tafaqu. Bundan keyin bu ahvolda sadafal jima'u ihraman mutaakkidan bil wuquf deymiz. O'tgangi ahvolda sadafa ihraman g'ayra mutaakkidin bil wuquf bo'lgan. Endi hozir bu yerda arpat turish bilan kuchib ketgan bir ihramlikqa qarta jinoyat sodir bo'ldi. Undan keyin buni yiqtanmaydi, mediltanmaydi. Bu qo'ldan ketishdan xotirjam hozir. Hech qo'ldan ketma, hech bulanma qaytib ketaman degan bundan xotirjam bo'lib qoldi. Undan keyin buzilishdimi, hechdan buzilib ketishdimi hozir xotirjam holatda. Lekin ma masalada jumhur ulamolar hech buzilib ketdi deb qaraydi. Ana bu mazhabning qarab shu. Qala va alayhi badanatun. Arpat tug'andan keyin qabla tahallul asghar jima qilsa haj bo'ldi, lekin har bir jinoyat sodir bo'lgachqa buningga bir tuga yoki kala. Adima Hanafi mazhabda badana degan so'zni tugiga yoki kala ishlatadi. Lekin Shafiy mazhabda badana degan tug bilan ishlatadi. Lekin ya bir tuga ya bir kala ajna cho'ng moldan birisi vojib bo'ladi deymiz. Manqulun an Ibn Abbas radhiyallohu anhu. Ibn Abbas radhiyallohu anhu o'tgan kilasda badana hajda faqat ikki o'rinlar vojib bo'ldi deb rivoyat qilingan. البدنة تجب في الحج في موضعين، أحدهما إذا طاف جنبا والثاني إذا جامع بعد الوقوف. مش رواية شو قال ولأنه لما لم يجب القضاء كلا رجل قيد قلش واجب بمغشقة علمنا بنودن biz bilolmizki أنه شرع لجبر نقص تمكن في الحج. Hajda bir jinoyat sodir bo'lg'achqa azroq bir narsa kam bo'lib qolganlikdan mush qurbonlik qilishi yo'l qo'yilgan deymiz. Va nuqsanu fil jima'i fahishun va jinayatun ghalida. Jima' bilan o'tirib chiqqan bu kamlik yoki hajga yetgan nuqson bu jinoyatmi ig'ir bo'lg'achqa. Fatughalladul kaffaratu natijada bunun jazosimi ig'irlashib vojib bo'lgani bir tuga ya bir kala bo'ldi. Bir qo'y demaymiz ha. Chunki bu jinoyat ig'ir. Bi xilafi ma qabla al-wuquf. Arbat turishdan ilgari bir qo'y degan tinizg'o deb qolsa bu uningga o'xshamaydi. لأن الجابر ثم هو القضاء. Çünkü orada jinoyatni va xatolikni tuzlaydigan narsa qo'y emasdi, qayta haj qilish kerak. Va innama wajabat ash-shatu an qo'y nima uchun vojib bo'lgan desa, chunki lirafdihi al-ihrama qabla awanihi. Bu vuqufdan iborat hajning asosiy rukni vaqti kelguncha ihramni rad qilayotgan bo'lg'achqa bu jinoyat uchun bir qo'y vojib degandir.
قبل الأوان قبل الوقوف بعرفة. وإن جامع ثانيا بعد الوقوف عليه شاة. Erbat tuğanlıken birinci katım cima kıysa bir tüge yakaladı. İkinci katım cima kıysa bir koy değmez. لأن الأول صادف إحراما متأكدا محترما. لأن الأول çünkü birinci katımdaki cima صادف إحراما متأكدا محترما. Bu vukuf bilen takiplenip ketken hürmeti var bir ihramga kılıngan cinayet. والثاني ikinci katım ise صادف إحراما منخرما متهتكا بالوطء فخفت الجناية. İkincisi vukuftan keyinki mutaakid olup bolgan ihramlıkka kılgan cinayet. Lekin bu bir qatımlık cima bilan zidilengen, nuqsan yetken holatda bo'lg'achqa, %100 sog'lom holatdagi ihramlik bo'lmag'achqa, bir qatim zidilengen, zaxmlangan ihramlikka kılgan cinayet bo'lg'achqa, bu sal yengil deb qaraymiz. Munqarim degan endi teshib ketgan endi. Mutahattika, ishib ketgan endi. Demak, zaxmlangan. Ay birinchi qatim jima jinoyati bilan zidilangan bir ihramlikka qilingan jinoyat bo'lg'achqa, bu ikkinchisi sal yengil bo'ladi. Unda ekan, o'sha Arafotda tug'andan keyin bir necha qatim qayta jima qilsa, Hanifiy mazhabda hozir bu farq bor. Birinchi qatim tugashni ama ikkinchi qatim qilsa qo'ydi dedi. Endi har bir qatimga, 3-chi qatim, 4-chi qatim bo'lsa, har bir qatimga bir qo'ymi yoki keyingi bir necha qatimga shu bir qo'ylan hisob qilindi desa, Hanifiy mazhab shu majlis vahid deb belgilaydi. Secde tutilava mesela. Onun başı çat çütüşüne, tırnaklaşın mecliske kartıp bağlap koydu o. Talak mı şundan mesela, 2 talak mı, 3 talak mı, bir sorunda kıyam bolsun, bir hesaplayımız degandek. Yani demezette şu urunun özü de bir 2-3 katım boğan bolsa bir kan kilodo deydi. Başka urunda boğan bolsa 2 kilodo. İmam Malik kengsan mısı bir kan kilodo degen. İmam Şafii'ninkide 3 xil. Birisi İmam Malik'ninkidek, yana birisi her birge ayırım kan kilodo. Üçüncüsü birincisinin kapparatını bir poğan bolsa, onun bir keyin qilgan bolsa ikincisi yana kapparat. Kapparat bergan bolsa, ikkiga biraqlan bir o'tadi deydi. Qala va in jama'a ba'da al-halq. Endi hozir chat chutganga qadar orliqni bayon qilib bo'ldik, ama tahallulul asghar bo'lgan qadar hukm bayon qilinib qoldi. Chat chutgandan keyin tahallul al-asghar bo'ldi-ku, chat chutib bo'lib tavaful ifoda qilishdan burun jima qilgan bo'lsa, aw qabbala ya jima qilmay so'ygan bo'lsa, bu qabbala avlamasa bu ahvollar shu vuqufdan burungi ahvolga o'xshash, hammasi o'xshash. Qablal vuquf va ba'dal vuquf. Niyadamda ba'dal vuquf va ba'da tahallul asghar desak, chat chutgandan keyin jima qilsa yoki so'ysa yoki shahvat bilan tutib qolsa, fa alayhi shatun. Bir qo'y keladi. Libaqa'il ihram fi haqqin nisa. Chunki bu yerda tahallul akbar vujud qismida. Tahallul asghar bo'ldi, ayollar yaqinlanmaydigan holatda to'liq ihramdan chiqmagan. Chat tushgandan keyin tavoful ifoda qilgan qadar ayollar yaqin kelmaysiz degan cheklama mavjud. Anda yaqin kelmaysiz faqat suvashmayda ma'nodan gapmi yo? Odatda badani takkas so'nga qo'lni tutib manson shahvat bo'lmasa normal bo'ldi. Yoki endi mesela taqdirli yetibdi, masalan, shahvatsiz badan tegib qolsa mayli. Ammo shahvat bilan tutish, quchoqlash, so'yish degandek narsa bo'lib qolsa, o'sha rafat degan narsa bo'lib qoldi. Rafatning jimoatidir, va jimoaning muqaddimlari va kazalardir. Shu buningga haj va umrda qattiq diqqat qilish lozim. Va sawa'un anzala aw lam yunzil, mani chiqsin chiqmasin o'xshash. Mani chiqmasda jimoat bo'lsin yoki mani chiqishi taqbil va mubasharat bo'lib qolsin o'xshash. Va kaza idza jama'a fi ma dun al-farj. Jima qilmay boshqa badanga takkatga ahvoldimi o'xshash.
وكذا إذا جامع بهيمة شهر بغيرين كيف قام بوسمو وهم حرام إيش حرام اشتغلنا أما hükmü müşahede bir koy vacip bulundu demekçi. فأنزل من çıkka ahvalda mı o? Bu haram iş hacı doğru bulamadı, müzik etmedi. Çünkü bazı lukuf, bazı tahallül asgar ama lekin vacip olduğunu bu çağda bir koy vacip bulundu. أو عبث بذكره فأنزل. لكن أنا نزم وشون وخشش إشلان قلب من يشكت كم بوسا لأنه قضاء الشهوة باللمس. çünkü bir ada tutuş arqılık ya bedenga tegish arqılık shahvatni qondirishlik bir ahvol bo'lgan. Rafat degan mishada chiqib qoldi. Wala shay'a alayhi bin nazari va in anzal. Tutmabdi yoki boshqa ish qilmay qarash bilan shahvat qo'zg'algan bo'lsin yoki meni ish ketgan bo'lsin hech gap bo'lmaydi. Chunki bu bir narsani xiyol qilib bo'g'ash o'xshash. Buni bir tutish ya so'yishlik bir ahvol sodir bo'lmadi. Mesela ehtilam bo'lsa-mu, shunaqa ehtilamda hech buzilmaydi, kafarat kelmaydi. Shunga o'xshash. Lekin qaravasa balki qo'y yaqin vojib bo'lmagan bilan gunoh bo'lishi u aniq. لأنه ليس في معنى الجماع. بنا أصلا باكينكي النظر والتفكر والاحتلام. بنا أصلا منيش كتكي أهوالدمو قوي واجب بمايدو çünkü bu cimanın manası emez. Arafada duruşlar ilgili öz kasten söylediğinde boşta şunu kullanmakta onun hacı tigri buzuk etmez. Ya. Qablal vuqufda jimadan tilg'aldi. Da'onikan bu keyingi jimadan tuan turgan narsalar hammasi qablal vuquf va ba'dal vuquf o'xshash bir qo'y vojib qiladi. Maqsad bu o'xshash turgan. Jinoya naqisa va jinoya kamila. Jima orqali shahvatni to'liq qondira oladi. Ma boshqa narsalarda kam qondirish. Shunga ikkisi taraflanadi. Tavafın ifadını tahallül asgar bo'lganligidan qildi. Ammo chach shutishdan burun tavaful ifada qilib olsa, tahallül asgar chach shutishga bog'liq bo'lg'achqa, tavafni burun qilib olsa-mu, chach shutmaguncha tahallül asgar bo'lmaydi. Chach shutgandan keyin tahallül asgar, lekin tavaf bo'lgandan keyin tahallül akbar mushajjal bo'ladi. Hanifi mazhab kitoblarida chach shutishdan burun jima qilgan bo'lsa bir tuga, vuqufdan keyin chach shutishdan burun jima qilgan bo'lsa bir tuga yakala, chach shut qilib tavof ifoda qilishdan burun jima qilgan bo'lsa bir qo'y deb menda tafsiliy bayon qilgan kitoblar bor. Tafsiliy bayon qilmay tahallul akbar bo'lishdan burun jima qilgan holda bir tuga yakala bayanish degan kitoblar bor. Masalan Mabsut Badasanalda bir tuga bilan bayon qiladi. Lekin shu ikkini farqlantirib tuga va undan keyin qo'y degani shu sal jalliqroq ana bilmadim. Yani masala kelsak, biz yuqorida bayon qilgan jimadan tuan turadigan shuna taqbil, muanaqa, mubashara, al-jima' fi ma dun al-farj wal lams bi shahwa buni hammasi mani chiqsin chiqmasin, arpa turishda ilgari bo'lsin, keyin bo'lsin bir qo'y vojib qiladigan narsalar. Buni ular haji buzib ketmaydi, umrisini buzib ketmaydi. Çünkü bir yerde hecnin buzulup ketişi nimaga bog'liq? Jimaga bog'liq. Tamam? El-jima'al haqiqi shunga bog'liq. Çünkü aşı nas la rafata, yani jima deymiz. Yani bir taraftan bu ish jima o'zining ayolidan bo'lsin yoki boshqa ayollarning zina bo'lsin o'xshash. O zinaning jinoyati ayrim. Ammo jima degan narsa chiqqan bo'lg'achqa o'zining ayolidan bilib o'xshash bo'ldi. Hüküm okşaş. قال ومن جامع في العمرة قبل طواف 4 أشواط فسدت لوجود المنافي. Ama şu 4 أشواط أكثر الطواف desek bu ömrününki rüknü. Xuddi vukuf bi Arafa hecnin rüknü bo'lgandek. Ular ömrü kelgan kishi ömrning tavofining 4 qatim aylanishni vujud chiqarishdan burun jima qilsa ömrisi bekor bo'lib ketdi. Chunki bu yerda ihramliq va ömriga zid qilgan bir jinoyatni sodir qildi va uni oyoq qadar davomlashtirib o'tdi, hajga o'xshash. Va yaqdiha va uning qazosini qildi. Li'annaha lazamat bil ihram kal hajj. Hajga o'xshash bu. Ihrom bo'lgandan oyoqqa qadar chiqarib o'tishing vojib. Va atimmul hajja wal umrata lillah wal yufu nudurahum dedi.
Vel yufun nuzurahum degan nima? Men haj qilgan kishi, umr qilgan kishi deb ihramni qilib, mayda chiqqan ekan, oxir qadar ado qilib o'tishingiz lozim degan mazmun bor edi. Va alayhi shatun bir qo'y vojib bo'ladi. Livujudil jinoyat, ya jinoyat sodir bo'lganlikdan. Va huwa al-irtifaqul kamilu ala ihrami. Ya'da ihramga qarta to'liq bir bahramon bo'lish orqali, shahvatini qondirish orqali jinoyat sodir qilgan bo'lg'achqa. Qala va in jama'a fiha ba'da 4 ashwatin lam tafsud. 4 qatim aylangandan keyin ömrning rukni vujudga chiqdi deymiz. Vuquf ve arafa bo'lib degandek hajda. Bu chaqda jima qilish bilan umrsi buzib ketmaydi. Li vujudil akthar. Al akthar yaqumu maqam al kull. Va alayhi sha, yana bu qurbonlik qilish lozim bir qo'y. Li annahu sunnatun. Li annahu damir demaganda yana qap qolgan 3 tavob hukmi sunnatmish. Fatakunul jinayatu anqas. Undan bu rukniga qarta qilgan jinoyat emas, sunnatga qarta qilgan jinoyat bo'lg'achqa, bu yengilroq jinoyat bo'ladi. Fayadharu tafawutu fil kaffara. Undan ruknning jinoyatining kaffaratidan sunnatga qilgan jinoyatning kaffaratining o'rtasida farq bo'lgan bo'ldi. Farqlanadigan bo'lmas. Ikkisiga o'xshash jazo bekitib qo'ygan bo'lmaymiz. ولو جامع القارن قبل طواف العمرة endi hajda umrga biraqlan ihrom bog'lab kelgan kishi umrga tavof qilishdan burun jima qilgan bo'lsa fasadat umratuhu va hajjatuhu umrisi mubika bo'ldi tavofdan burun qilg'achqa vuqufdan burun qilg'achqa hajmi bika bo'ldi. Nima taqaddam ana bu umra va hajning ruknini vujudga chiqarishdan burun g'ayri mutaakkid ihromga qarta qilgan jinoyat bo'lg'achqa haj va umrasi beka bo'lib ketdi. Va alayhi shatan li jinoyatihi ala ihramayn. Umrni va hajning ikki ihromi qarta qilgan jinoyat bo'lg'achqa ikki qo'y qon keladi. ولو جامع بعد طواف العمرة umrga tavof bo'lgandan keyin او اكثره yoki umrga 4 yoki 5 tavof bo'lgandan keyin jima qilgan bo'lsa qabla al-wuquf lekin arfat turishdan burun qilgan bo'lsa tammat umratuhu umrning asos rukni chiqqandan keyin umrisi tamom bo'lgan bo'ldi. Va fasada hajjuhu lima bayyana. Bu joyda haj buzib ketdi. Chunki jamaa qabla al-wuquf. Ammo umrisga qarta bu ahvolda alayhi sha deymiz. Alayhi sha. Ba'da akthar tavof desak alayhi sha. Lekin hamma bo'lgandan keyin bo'lsa hech gap bo'lmaydi. Bundan bu umrining ruknini joyida qilgan bo'ldi. To'liq 7 tavobni qilsa qon kelmaydi umriga nisbatan. Ammo 4 ni qilib, 3 ni tashlab qo'ysa umriga nisbatan qon keldi. Endi arfat tumg'anlikdan hajning ruknini qilishdan burun buzayotgan bo'lg'achqa hajga beka bo'lib ketdi deymiz. ولو جامع بعد الوقوف قبل الحلق فعليه بدنة للحج وشاة للعمرة كما لو انفردتا. Biz buni yuqorida bayon qildik. Ayrim haj desak, mesela umr ishi tamom bo'lib qoldi desak, hajning hukmini arfat tugandan keyin chachchuch orqali tahallul asg'ar bo'lishdan burun jima qilsa bir tugadi dedik. Yakala. Vashatun lil umra. Mush ahvoldimi umrninki holatida jima qilib qolgan bo'lg'achqa, ihrom xuddi bir ihromdek. Umrining ishi yani unutilib ketmaydi ekan. Umra hozirmi o'shanga chetishli bog'liqlikdek bunda turdi ekan. Umrni qilib bo'lgandan keyin, vuqufdan keyin qabla tahallul asg'ar jima qilib qolsami, u chog'da haj uchun bir badana, umr uchun bir qo'yda ekan. Nima uchun? Bu ayrim ahvolda bo'lgan haj ya umrga qiyos qilib turib. Hozir umriga bir qo'y vojib bo'lishga e'tiroz bor, ya shu umrning ihromi buni chiqarmagan bo'lg'achqa desa, shu umriga bir qo'y bekitsa shu sababdan bo'ldi. Uni boshqa sabab yo'q. Lekin ya qiyos qil kama lawn faradata. Xuddi masalan, umriga ayrim ihrom bog'lab kelgan kishi chat chutishdan burun jima qilib qolganda bir qo'y kirdi. Undan keyin shuni o'xshash bilan
Yani şu ömrünün işini biz unutup kalmay, bu şunu çete bilmeyen ekanmiz. Qachon ömrünün ishi tamam bo'lib bo'lgandan keyinmi? Hajdan ishni qilayotgan chaqda huquqdan keyin unda jinoyat sodir bo'lsa, ömrü uchun bir qo'yib kelgan. Ve temattoda ikkisining ehrami uzluq edi. Haj qiron qilg'achqa aygutuga. Ama ömürge fakat bu ömrünün ishi tugab bo'ldi ekan, ömrünün başta bağlığa ehram şu hazırım bar deganda qarasak, o chaqda bir qo'y kirdi, yangilarak bekitdik ekanmiz. Qala wal 'amidu wan nasi sawa'un. Mush yuqorqi masalalarda qasdan jima qilib qolsin yoki uni boshqalar qasdan qilsa, unutib qilib qilsin, o'zining hajda ekanligi, ehramli holatda mush narsaning cheklanganligini unutib qilib qolsin o'xshash. İmam Şafii unutib qolgan kishiga ismi kerak emas degan. Yani qon kelmaydi, fidya kelmaydi degan. Yani bu İmam Şafii raddiya. İkisine o'xshash deb qaraymiz. Lianna halatul ihrami mudakkiratun. Çünkü bu ihramli holatda unutib qolgan bir ahvol emas. Oq kiyimni kiyimiz va oq ihramli qushimizda turdi ekan, buni qat'iy unutib qolmaymiz. Xuddi namoz o'qigan kishi namozda ekanligini unutib qolib bir jinoyat sodir qilib qolmaydi. Shunga o'xshash. Ka halat salat qiyas wala yu'daru bin nisyan. Unutib qolgan deb uni uzrlik deb qaraydigan shu. Jarimana vojib bo'ladi, o'xshash. Mesela ro'zda unutib qolsa, farqli dedik-ku. Innama at'amaka rabbuka va saqak. Unutib qolgan qizi gunoh bo'lmaydi, buzilmaydi dedi. Nima uchun ro'zganda boshqa bir aslidigan oq kiyim yoki bir narsa yo'q. Ma'lum bir hay'at yo'q. Bu Ramazonning dastlabki bir ikkinchi kunlarida unutib qolishi edi. Oxirida ko'ngan bo'lg'achqa unutib qolmasin. Lekin ihramli holatda unutib qolgan holat emas. وكذلك إذا جمعت النائمة والمكرهة شندقلا uxlab qolgan ayol bo'lsin yoki zo'rlangan bo'lsin o'xshash. Yana shu an-naima wal mukrahaga fidya keldi demoqchi. Li vujud al-ittifaq bil jima'. Misha jima' olti bo'ldimi bo'ldi. Undan keyin mishada osh ayolga erga kelgandak fidya keldi. Lekin an-naima wal mukrahaga gunoh bo'lmaydi. Farq shu. Yani ixtiyoriy holatdagi qilgan farqi buningda gunoh bo'lmaydi. Jumhur ulamolar mukraha bo'lib qolsa, uningga fidya kelmaydi deydi. Yani bu mazhabda keldi. Yani mushu fidya keldi desak, ayol kelang'o jima qildi, fidya keldi deb qolsak, har ikkalanga ayrim. Yani erga bir tuga yakala yoki qo'y. Kelsa ayolga uning ayrim keldi. Lekin buni ba'zi ulamolar ikkisiga bir shikildi deb qaraydigan ba'zi tafsirlar bor. Sahabe kiramdimmi ikkisiga bir tuga hisob qildi yoki ayrim tuga vojib qildi degandek rivoyatlar kelgan. Lekin bu mazhabda jumhur ulamolar har ayol har birisiga ayrim qon keldi degan. Vallohu a'lamu bis-savab. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka va atubu ilayk. Shunga yabama. Mesela yat olsa muhtasab deyishimiz mumkin. O'zining ayolib qolsa va gunoh bo'ldi baka qon keladi deb tursa, zo'lab jima qilgan bo'lsa bu mukrah.